boshqaruvni tizimga solish va uni misol uchun respublikani bir chetidagi bir oddiy davlat xodimini ishini hattoki o'zini tarmoq o'zini yo'nalishi bo'yicha rahbarlardan tortib to prezidentgacha ko'rib turishi mumkin. Bunaqa tizimni yaratmasak, prezident almashgani bilan, deputatlar almashgani bilan, partiyalar almashgani bilan olomonligimizcha qolaveramiz. Xo'p, mana hozir ko'ryapsiz, xalq manfaatlari degan bir partiya ochirmoqchi bo'ldi. Unda siz ham a'zo bo'lib harakat qilmoqchi bo'ldingiz, ma'lum bir sabablarga ko'ra, undan keyin chiqib ketdingiz. Buni o'zingiz ham aytganingiz. Keyin mana undan oldin Haqiqat va taraqqiyot hozirgi kunda juda ham bir jiddiy keskin chiqishlar qilayotgan Qidirnazar Allaqulovni partiyasi vujudga kelayotgan edi, ya'ni tashkil topish jarayoni ketyapti hozir ham. Bularda siz qanday xatolarni ko'ryapsiz va shunday xatoni qilmaslikni oldindan belgilab boryapsiz? Agar bir partiyani tizimga sololmagan, tartibga sololmagan lider davlatni qanaqa qilib tartibga solishi mumkin? Ko'pchiligi chiqishdi menga, o'zingiz ham xabaringiz bor, siz orqali ham qanchasi menga aniq qildi, ya'ni u partiyaga lider bo'lsin, bu partiyaga a'zo bo'lsin deb va men hammasini rad qilib keldim. Misol uchun hozir bitta deputat ketsa, shu bilan parlament ishi to'xtab qolmasligi kerak, yoki prezident ketsa, yoki bosh vazir ketadigan bo'lsa, davlatni tizimi ishlab turish kerak. Mana shu tizimni biz yaratishimiz kerak. Ya'ni kim kelgan bo'lsa, kim kelsa ham ertaga davlatda hukumatga davlatni boshqarib, uni mayda-chuyda ikir-chikirlari bilan ovora bo'lmasin, kattaroq rejalar qilish bilan band bo'ladi. Lekin sizda qanaqa bo'ladi? Lider deb o'zingizni ko'rsatasizmi bunda yoki atroflicha odamlar yig'ilgandan keyin ularda ichidan tanlov bo'ladimi? Yoki emas, umuman boshqacha yondashuv bo'ladimi? Lidersiz boshqariladimi bu partiya misol uchun? Chunki mana ko'ryapsiz, har xil yo'nalish bor-da partiyalarni boshqarish, ularni olib chiqish bo'yicha. Mana shu ikkita partiyaning ham yo'nalishi ikki xil edi. Bittasida lidersiz boshqarish, bittasida lider bo'lish. Ya'ni Qidirnazar Allaqulov liderlik partiyasi, xalq manfaatlari lidersiz partiya, ya'ni kengashni boshqaramiz deganida. Sizda qanaqa tanlov bo'lyapti? Assalomu alaykum, Qobil aka. Alaykum assalom. Rahmat, mana bu navbatdagi suhbatimizga ham rozilik bildirganingiz uchun. Bekorga kelmadim, o'zingiz ham bilasiz. Mana shu kunlarda partiya ochish niyatini bildirdingiz. Va bugun ko'rdikki, partiyaning nomini ham e'lon qildingiz. Ya'ni o'rta sinflar sotsial-demokratik partiyasi deb e'lon qildingiz. To'g'rimi? Albatta. Xo'p. Bu partiyani ochish qachon paydo bo'ldi sizda? Yoki mana bu masalalarni ko'rib ochish niyati paydo bo'ldimi? Faqat o'zingizni ichingizda kechgan o'sha nima deydi, maqsadingiz shu haqda gaplashsak. Savol to'g'ri berildi. Ya'ni aytmoqchisizda, har qanaqangi qochirimlarsiz to'g'ri javob bering demoqchisizda. Bilasizmi, uni qochirimlarsiz har doim savollaringizga to'g'ri javob beraman, kim bo'lishidan qat'iy nazar. Bugun haqiqatan kerakli bir tashkilotlardan, parlamentdan do'stlarimiz, hukumat a'zolaridan ba'zilari ham chiqishdi. Qobil aka, haqiqatan ham shunaqa tashabbus, bu jiddiymi yo hazilmi deb man aytdimki, chunki e'tibor bergan bo'lsangiz, man bir 4-5 oy oldin bayonot berdim, bunga hali ham vaqtim ham yo'q deb. Keyin to'g'risi o'qishim ham bor, hozir ishlarim, biznesim bor, boshqa narsalar bor. Shu nuqtai nazardan uncha bu narsaga harakat qilmagandim, lekin o'qish jarayonida ya'ni bu fikr keldi-da va bir 2 oylar oldin buni loyihasini boshlashga kirishdim. Hali balki birov ochaman deydigan bo'lsa, shunga yordam qilaman deb. Keyin loyihasi tayyor edi, keyin sekin uni yig'dik, buni yig'dik, keyin bir jamoa bilan ishlashni boshladik. Nima deysizlar dedim, ko'pchilik qo'llab-quvvatladi. Xususan respublika bo'yicha men taniydigan ko'p
mahalliy kengash, viloyat deputatlari ham hattoki nufuzli odamlar qo'llab-quvvatladi, ya'ni o'sha jamoani ichidagi. Ya'ni ma'qulladi bu harakatingizni. Da. Ya'ni bu narsalar ma'qulladi. I shu bilan boshladik. Da, hali ham misol uchun o'sha paytda ya'ni konkret bir to'xtamga kelmagandi, ya'ni e'lon qilishga biz shoshmadik bu narsani. Hozir misol uchun o'zimizning rejalarimiz bor. Xudo xolasa dushanba kuni siz ham qatnashasiz va boshqa ommaviy axborot vositalari kimlar qiziqish bildiryapti, hozir kimlardir o'sha intervyu berasiz deb. O'sha kuni ijtimoiy tarmoqlarda to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda men bayonot beraman, ya'ni bularni, ya'ni har bir programmamiz haqida, nizomimiz haqida, dasturlarimiz haqida, nimaga buni ochmoqchimiz, maqsad, g'oyalarimiz haqida batafsil men bayonot beraman. Endi bu partiyaga qayerdan keldi bu fikr desiz, davlat islohoti, davlatchilikni mustahkamlash juda ham muhim narsa. Chunki davlat tarkibida xalq o'tiradi. Odamlarimizda bitta noto'g'ri tushuncha borki, davlat desa hukumatni tushunadi. Yo, hukumat alohida. Almashadi. Almashib keladigan, misol uchun o'tgan yili, o'tgan saylovda misol uchun Xalq demokratik partiyasidan saylangan nomzod o'tirsa, bugun misolda bu yil misol uchun liberal demokratik partiyadan o'tiradi yoki milliy tiklanishdan yoki yana boshqasidan o'tiradi. Ya'ni hukumat almashib turaveradi. Iqtidorga keladigan har xil partiyalar, turli partiyalarda liderlari bo'lishi mumkin. Bugun unisi, ertaga bunisi kelishi mumkin. Lekin bu yerda muhim bir narsa bor. Partiyalarda funksiyasi faqat prezident sayloviga prezidentning nomzodini ko'rsatadigan bir jamiyat emasda. Ya'ni shunaqa bir siyosiy funksiyani bajaradi yoki Oliy Majlis, Senat yoki mahalliy kengash deputatlariga deputatlik nomzodini ko'rsatishdan boshqa funksiyasi yo'qqa o'xshab qolganda, misol uchun. Hozir mana hamma biladi, endi men buni og'irroq bo'lsa ham gapirishim mumkin. Bu uchun yaxshi ishlaydigan partiyalarimiz bor. Bu uchun men uzr so'rayman, lekin umumiy olib qaraganda umumiy xulosam bu. Ya'ni u partiya deganda prezidentga nomzod ko'rsatish tushuniladi yoki deputatlarga nomzod ko'rsatiladigan bir tashkilot sifatida qaraladi. Lekin partiyalarning funksiyasi o'zi aslida nima bo'lishi kerak? Nima bo'lishi kerak? Ha. Siz aytasiz. Partiyalarda haqiqatan o'zini siyosiy funksiyasi bo'lishi kerak. Davlat boshqaruvida, hukumat boshqaruvida, parlamentda, sud hokimiyatida va boshqa jabhalarda va boshqa sohalarda o'zlarini muxolif o'laroq, beshta partiya bo'lsa, biz muxolifatni yomon ko'ramiz deydi, lekin shu muxolifat nimaligini ham odamlarimiz huquqiy bilimi balki yetarli emasligi uchun muxolifat desa, qanaqadir bir terrorchilar tushunadimi, tushunmayman. O'zi beshta partiya bir-biriga muxolif bo'lish kerak. O'zi muxolif degani. Bu Karimov davrida shunaqa qo'rquv bilan singdirildi-da, shuncha shunaqa. Aslida bu so'z noto'g'ri, noo'rin so'z emas. Noo'rin so'z emas. Muxolif degani buni analogi bunda degani, ya'ni boshqacharoq, yaxshiroq bo'lsa, nima deylik, yaxshiroq variantni, ya'ni boshqaruvni yaxshiroq variantini bunisi bunda bor. Misol uchun ekologiya masalasida. Hozir masalan Orol dengizi quryapti. Uni qutqarish uchun ekologiyani bir dasturi bor, lekin Xalq demokratik partiyaniki undan yaxshiroq, undan asosliroq, undan istiqbolliroq dasturi bo'lishi mumkin. Ya'ni ikkalovi bir-biriga muxolif va muxolifligini bu ratsional tarzda isbotlab bera oladi. Bunisi ham o'zini g'oyasini oldinga surish kerak. Endi o'rtaga tashlanganda xalq qaysini g'oyasiga ishonsa bo'ladi va istiqbolli bo'lsa, ya'ni unda shunaqa istiqbolli loyihalar bo'ladigan bo'lsa, xalq va davlatchiligimizni xalqni ijtimoiy, siyosiy, ya'ni hayot tarzini yaxshilashga qaratilgan istiqbolli dasturlari qaysi partiyada bo'lsa, xalq bunga ishonib bunisini saylaydi, ya'ni unga ovoz beradi va unga a'zo bo'lishi mumkin. Xo'p. Shu bilan birga partiyalar yana bitta mexanizm bo'lishi kerak partiyalarda. Hukumatga, davlatga o'zlarini elektoratidan chiqqan kadrlarni yetkazib berish kerak. U bo'lishi mumkin iqtisodiy masalalarda, ijtimoiy masalalarda, siyosiy masalalarda, diplomatiyada misol uchun.
Mana shularga o'zlarini nomzodlarini vidvigat qilish kerak-da endi. Agar buni ham agar iplolmaydigan bo'lsa, endi boshqa nima qoladi ulardan? Dastur yo'q. O'zini misol uchun kadrlarini vazirliklarga, turli davlatda ya'ni muhim o'rinlariga tavsiya qila olmasa, tavsiya qilishdan ham oldin endi bitta narsani aniq bilishimiz kerak, partiyalar kadrlarni tarbiyalab bera olmayapti-da. Ya'ni tom ma'noda. Bor, to'g'ri ketyapti ish qanaqadir. Hozir deputatlarimizdan misol uchun o'zingiz ham mana xabaringiz bor. Sobiq deputatlarimiz vazir o'rinbosari bo'lyapti yoki hokim bo'lyapti, yoki hokim o'rinbosarlari bo'lyapti. Buni tushunsa bo'ladi, lekin bu yerda partiyalar bu kadrlarni bizga tarbiyalab berdik deya olmaydi-da. Ya'ni bu sohaga biz yetishtirib berdik deya olmaydi, chunki ular qandaydir partiyaga kelib deputat bo'ldi va bu yog'iga o'zlari tortib ketdi. Partiyalar har bittasida kadrlar yetishtirib berish mexanizmi joriy qilingan bo'lishi kerak. Va bu bilan hukumatdagi o'zini ta'sirini o'zlarini a'zolari bilan hukumatdagi ta'sirini oshirib boradi. Ya'ni ijobiy ma'noda aytayapman. Ya'ni bularda ya'ni bu partiyaning hurmati oshadi, chunki yaxshi ilmli kadrlari bor. Bitta sohani bersangiz, faqat istiqbolda eng yaxshi natijalarga erishgan mana shu partiyaning kadrlari. Ya'ni mana shu partiyadan, mana shu islohotni amalga oshirgan mana shu vazir yoki vazir o'rinbosari bu partiyadan degan gap hali bizni jamiyatda tarqalgani yo'q. Bu vazir shunaqa yaxshi vazirki, chunki bu partiyaga a'zo degan tushuncha yo'q bizda. Bizda partiya deganda faqat prezidentlikka nomzodini tavsiya qiladi yoki deputatlikka nomzodlarini nima deydi? Olg'a suradigan bir tashkilotga o'xshab qolgan. Endi to'g'ri, mana bu qanaqadir bir ishlar bor, qonunchilikda bir narsalar qiladi, shov-shov qiladi, bir-biri bilan urushadi, boshqa qiladi. Shunaqa narsalarni endi kuzatamiz. Endi ular ham bir qanaqadir mantiqsiz xatti-harakatlari ko'payib boryapti, ayniqsa ba'zi bir partiyalarda. Mana boy aytdingiz, ekologiya partiyasi bilan Xalq demokratik partiyasini misol qilib aytdingiz-ku. Bunda variant bo'lsa, bunda agar bo'lsa, kimniki kuchliroq bo'lsa, o'sha bir-biriga muxolif sanaladi. Xalq o'zini shuni tanlaydi. Lekin biz shunday deya olamizmi? Siz shunday deya olasizmi? Qaysi partiya bir-biriga hozir muxolif deydi? Lekin xalq mana har kuni ko'ramiz, har kuni eshitamiz. Xalq fikrini bildiradi izohlarda yoki emas ochiqchasiga. Bu partiyalar xuddi birgalashib xola-xola o'ynayotganga o'xshaydi. Ya'ni bog'chada deydi. Hammasi bir-biri bilan bir-birini hurmat qilgan holda. Lekin bilamizki, boshqa demokratik davlatlarda partiyalar bir-biri bilan juda qattiq raqobat qiladi. Bir-birini ayblarini ochib tashlaydi. Yo'q, uni tushundim. Ayb ochish deganda ham siyosiy madaniyat bo'lish kerak, siyosiy madaniyat, iqtisodiy madaniyat, ijtimoiy madaniyat bo'lish kerak. Ijtimoiy kayfiyatni hisob kitobini olish kerak, aniq tahlillar bilan partiyani raislari va o'sha partiyani boshqaradigan liderlari mana shu masalalarga aniq qilish kerak va tashqi siyosiy kayfiyatlarni ham his qilish kerak bir qaror qabul qilishdan oldin va buni aniq tahlil, analitik tahlillar bilan shunga qarab qadam olish kerakda. Endi bular o'z-o'ziga muxolifmi, shuni tushunadimi desiz bu partiyalarga? Bu partiyalar hozir hukumatga suyanib qolganda. O'zi byudjet to'liq hukumat ta'minlaydi. Yo'q, u alohida masala. Ya'ni hukumatni boshqaruv to'g'ridir. Ya'ni hukumatdan nima chiqsa, qanaqa bir tashabbus chiqsa, deputatlar, partiyalar shuni qo'llab-quvvatlashi mumkin. Lekin yukni faqat hukumatni bo'yniga tashlamaslik kerak-da. Hozir 250 ta misol uchun Oliy Majlisimiz 250 ta deputatimiz bor. 100 tasi Senatda, 150 tasi quyi palatada. Bular hammasi bir tekisda ko'tarish kerak-da, qo'mitalari bor. O'nlab qo'mitalari bor. Bu qo'mitalar nima ish qiladi? Misol uchun. Va u qo'mitalar ham o'zlarini partiyalarini dasturlaridan kelib chiqib, partiyalarning manfaatlariga monand qonunlar qabul qilishga yoki chiqqan qonunlarni rad qilishga ularda ular o'zining fraksiya a'zolari bilan tashabbus ko'rsatish kerak. Va boshqa partiyalarni saylov oldi dasturini bilan bu partiyani misol uchun 5 ta partiya bo'ladigan bo'lsa, birontasini saylov oldi dasturini yoki bo'lmasa partiyani o'zini dasturini bir-biri muhokama qilganini men ko'rmaganman. Men bu yerda noto'g'ri gapirgansan deb. Chunki ularga bu narsaning qizig'i yo'q. Baribir hukumat nima desa shu bilan boshqariladi. Bunda tizim qanday ishlaydi?
Xo'p, bizning ani maqsadimiz nima? Unda tizimli boshqaruv degani nima degani? Hamma o'zini yukini o'zi ko'tarish kerak. Misol uchun, avtomobilni yoki mayli insonni misol keltiradigan bo'lsak, oyoqni vazifasini qo'l boshqaradigan bo'lsa, tasavvur qiling, yoki quloqni vazifasini oyoq boshqaradigan bo'lsa, ko'zni vazifasini burun boshqaradigan bo'lsa, unda qanaqa tizim bo'ladi? Mana men sotsiologiyada o'qiyapman. Katta olimlar, sotsiolog olimlar aytgan ekanki, jamiyat debdi, inson insonga o'xshaydi. İnsan organizmiga o'xshaydi. Qachonki hamma o'zini vazifasini bajarsa, azoda to'g'ri bajarsa, azoda hech qanaqa kasallik bo'lmaydi. Bizani niyatimiz nima? Mana shu sohalar hammasini tizimga tushirish. Mana davlat rahbari nima dedi? Samarqandda bo'lgan yig'ilishda. Aytdiki, qani dedi rahbarlarni dedi, menga reytingini belgilab turadigan bir dastur ishlab chiqarsanglar dedi. Ana shu partiyani ochishga sabab bo'lgan, o'sha bo'shliqni to'ldirish g'oyasi kelib, mana shu tizim ustida hozir ishlayapman. Ya'ni butun boshqaruvni tizimga solish va uni misol uchun respublikani bir chetidagi bir oddiy davlat xodimini ishini hattoki o'zini yo'nalishi bo'yicha rahbarlardan tortib to prezidentgacha ko'rib turishi mumkin. Bunaqa tizimni yaratmasak, prezident almashgani bilan, deputatlar almashgani bilan, partiyalar almashgani bilan olomonligimizcha qolaveramiz. Unda siyosiy madaniyat, ijtimoiy madaniyat, iqtisodiy madaniyat degan tushunchalar o'zi bizga yetib, uni o'rganganimiz bilan tizimga solmasak ham muammo bo'ladi. Mana Yevropani G'arbda shunaqa olimlarini gapi borki, butun ilm deydi, mana shu O'rta Osiyoda boshlandi. Ilm uchog'i bo'lgan, ilm maskani bo'lgan. Birinchi akademiyalar bizdan mana Ma'mun akademiyalari qadimgi akademiyalar bizdan ochilgan. Lekin bitta narsa bo'lgan, ilm yozilgan kitoblar, Farobiylar yozilgan. Farobiyni misol uchun aytish mumkin, sotsiologiyani otasi deyish mumkin. Ya'ni jamiyatshunoslikni, jamiyatni biladigan jamiyatni o'rgangan birinchi nima deydi olimlardan u. Ay, g'arbliklar nima deyapti? Bular yozdi kitoblarda, gap yo'q. Lekin birontasi tizimga solinmagandi. Biz uni tizimga soldikda ularga ko'rsatib, namuna qilib ko'rsatyapmiz o'zimizni degan ekan. Va mana Ibn Sinoni olim sifatida o'sha asari ham tip qonunlari masalan 18-asr oxiri 19-asr boshlarigacha butun dunyoda amaliyot sifatida qo'llanib kelindi. Albatta. Bir misolda bunga ham. Shunday. Demak, Qobil aka, mana shu partiyani ochish, uni yaratish maqsadlaringiz demak bir qancha sabablar bilan bog'liq. Albatta. Xo'p, mana hozir ko'ryapsiz, xalq manfaatlari degan bir partiya ochilmoqchi bo'ldi. Unda siz ham a'zo bo'lib harakat qilmoqchi bo'ldingiz, ma'lum bir sabablarga ko'ra, undan keyin chiqib ketdingiz. Buni o'zingiz ham aytgan edingiz. Keyin mana undan oldin Haqiqat va taraqqiyot hozirgi kunda juda ham bir jiddiy keskin chiqishlar qilayotgan Xidrnazar Allaqulovni partiyasi vujudga kelayotgan edi, ya'ni tashkil topish jarayoni ketyapti hozir ham. Bularda siz qanday xatolarni ko'ryapsiz va shunday xatoni qilmaslikni oldindan belgilab boryapsiz? Xo'p, men bir sotsiolog sifatida ikkitasini ham kuzatdim. O'zingiz ham xabaringiz bor, hatto qatnashdim, yig'ilishlarga qatnashdim. Men konkret bir to'xtamga kelmaganman, o'sha paytda ham sizga ham aytganman, siz o'zingiz ham bilasiz. Ya'ni bu partiyalar qanaqaligi, nimaligi. Menga juda ham qiziq bo'lgan bular ishni nimadan boshlashligi, qanaqa tartib bilan boshlashligi. Agar bir partiyani tizimga sola olmagan, tartibga sola olmagan lider davlatni qanaqa qilib tartibga solishi mumkin? O'zini partiyasini tartibga tizimga solmagan lider qanaqa qilib davlatni tizimga solishi mumkin yo boshqarishi mumkin? Nimalarda ko'rdingiz shu narsani tartibga sola olmaydi deyapsiz? Birinchi navbatda siyosiy basoratida uzoqni ko'ra bilishligi, siyosiy uzoqni ko'ra bilishligi bu hammaga kerak. To'g'ri, menda mingta kamchilik bor, ya'ni men ulardan yaxshiman, ulardan zo'rman deyishim albatta bu noto'g'ri bo'ladi. Ya'ni men har bir narsaga ilmiy yondashishni yaxshi ko'raman va tizimli bo'lishini, tartibli bo'lishini yaxshi ko'raman. Lekin aqlli odam uchun tarix kelajak uchun xizmat qilishi juda yaxshi bo'ladi. Albatta, bular bizga mana bugungacha bo'lgan narsalar hammasi tarix bo'lib qoldi.
Yani ikkala o'niyam faoliyat tarix bo'lib qoldi. Va ko'pchiligi chiqishdi menga. O'zingiz ham xabaringiz bor. Siz orqali ham qanchasi menga aniq qildi. Ya'ni u partiyaga lider bo'lsin, bu partiyaga a'zo bo'lsin deb va men hammasini rad qilib keldim. Bu narsalarni ko'rdimda va bilasizmi, siyosiy texnologiya bilan bu ishlarni amalga oshirish kerak edi. Ya'ni bunaqa bir ana bozor usulida emas, qanaqadir bir siyosiy bir texnologiya bilan bular harakat ham qilishdi. Lekin har xil ta'sirlar ham bo'ldi. Uni o'zingiz ham ko'rdingiz. Ya'ni bularni balki agar shunaqa ta'sirli bo'lmaganda bular balki boshqacharoq qilishi mumkindir. Bilmadim. Lekin meni bitta narsasi ya'ni hamma anaqani yo'qqa chiqaradi. Misol uchun tizim bilan dastur bo'lish kerak edi insonning qo'lida birinchi navbatda. Biz nima qildik? Biz bular boshida mana nizomda qilib qo'yganmiz. Tayyor. Nizomi tayyor turibdi. Ertaga misol uchun berishimiz mumkin. Faqat kerak ba'zi bir hujjatlari bor. Keyin programmamiz uje mana boshlangan. Endi agar qachonki agar bizga ruxsat beradigan bo'lsa, ya'ni ovoz yig'ishga ertaga bir rasmiy ochiladigan bo'lsak, ana unda programmalarimizni e'lon qilamiz o'zi. Ya'ni nimaga biz anaqamiz nimadan iborat? Faoliyatimiz nimadan iborat bo'ladi? Faqat prezidentlikka nomzodimiz qo'rqib qo'yib, men prezident bo'laman, bu prezident bo'lmaydi deyishdan iboratmi yoki nima qilishimiz kerak? Biz hozir olimlarimizni qo'llab-quvvatlab, siyosatimizga, davlat boshqaruviga, davlatchiligimizga, xalqni ijtimoiy hayot tarzini yaxshilash, iqtisodiy aholini yaxshilash maqsadida loyihalar taklif qil, loyihalar ishlab chiqamiz. Agar bizda partiya ochiladigan bo'lsa, bu takliflarimiz siyosiy statusga ega bo'lgan takliflar, loyihalar bo'lib kerakli joylarga kiradi. Kurashiladi bunisi. Bu muhim narsa. Deputatlar kelib ketishi mumkin. Boya yana qaytaraman. Hukumat almashishi mumkin. Lekin davlat tizimi ishlab turishi kerakmi har kuni? Misol uchun hozir bitta deputat ketsa, shu bilan parlament ish to'xtab qolmasligi kerak. Yoki prezident ketsa, yoki bosh vazir ketadigan bo'lsa, davlatni tizimi ishlab turishi kerak. Mana shu tizimni biz yaratishimiz kerak. Ya'ni kim kelgan bo'lsa, kim kelsa ham ertaga davlatda hukumatga davlatni boshqarib, uni mayda-chuyda ikir-chikirlari bilan ovora bo'lmasa, kattaroq rejalar qilish bilan band bo'ladi. Kim bo'lishdan buni biz bolalarimizga meros tashlab ketamiz bu tizimda. Kerak bo'lsa, bu, ya'ni bizani yana bitta narsa borki, bu juda muhim narsa, tashqi siyosat masalasida, ya'ni atrofimizdagi davlatlarda ichida eng strategik ahamiyatga ega bo'lgan boshqa katta davlatlar uchun O'zbekiston hisoblanadi. Markaziy Osiyoning markazi. Bizda agar nimadir tarqaladigan bo'lsa, qanaqadir yaxshi tarafga tizim bo'lishi, misol uchun hozir kam ta'minlangan oilalarni kambag'allikdan chiqarish, kambag'al qatlamni o'rta sinfga ko'tarish. Bunga tizimli yondashuv hammasida bor. Qozog'istonda ham qashshoq kambag'al bor, Qirg'izistonda ham, Turkmanistonda endi ahvoli vabshi juda ayanchli ahvolda. Afg'onistonda kuni umuman tasavvur qilmaydi. Birinchi navbatda barqarorlik yo'q, anaqa siyosiy barqarorlik. Iqtisodiy tanglik etdi. Ana bularga bu narsa ta'sir qilishi mumkin. Ertaga O'zbekistonning rivojlanishi, hattoki Afg'onistonda bo'ladigan notinchliklarni bartaraf qilishi mumkin. Mana shunaqa bir rejalarimiz bor-da va davlat boshqaruviga kelgan hukumatni a'zolariga ishlash osonroq bo'ladi. Bizga 2 gacha o'tirib ishlab u 2 gacha ishxonasida chiroqni o'chirmay o'tirsa u yaxshi ishlatgan ekan degan baho bilan emas, bizga real nima ish qilib berdi. Ana shu bilan baho beramiz. U odamni shaxsi bizga muhim emas. U odam o'sha vazifaga loyiqmi, noloyiqmi uni amalda monitoring qilib turgan programma bahosini beradi. Ratingini shu belgilaydi. Ya'ni bittasini xatosi uchun, ya'ni bir qanaqadir bo'lim boshlig'i bir tumanda xato qilib qo'ydi-da u shov-shuvga aylanib ketdi, juda bir katta xato bo'ldi. Lekin u uchun 4 sektor rahbarini olib tashlab, mana prezident hozir mana shu narsaga to'g'risi men boshida qarshi edim, ya'ni qaysidir bittasini xatosi bilan 4 sektor rahbarini olib tashlardi. Hozir bo'lsa boshqacha anaqa yo'nalish tutyaptilar. Misol uchun nalog, ya'ni soliqni boshlig'i ish qilmayaptimi, o'shani olib tashlayaptilar mana. O'sha mana tizim sekin-sekin harakat boshlanyapti baribir. Yoki o'rinbosarlarini bu ham katta o'zgarish. Va hozir mana juda katta anaqa O'zbekiston tarixida kutilmagan, ya'ni ko'rilmagan narsa bo'ldi. Ya'ni aholini xalqdan olingan davlat ko'rgan daromadini, ya'ni xalqni o'ziga berish. Bu 30 yildan beri bo'lmagan.
Endi bularda hammasini yo'naltirish mumkindir mablag'larni moliyani. Lekin ularni hammasini tizimga solish kerak. Kecha shunda ham o'sha tizimga ishonmagandan davlat rahbari aytayaptiki, deputatlar, sizlar buni tekshiringlar. Hokimlar sizlar kallanglar bilan javob berasizlar. Korrupsiyaga aralashib ketmasin. Har bitta mahallaga 2 milliarddan pul ajratib beraman deydi. Agar tizim bo'lsa, hamma yo bazaga kiritilgan bo'lsa, xatosi shunda ko'rinib tursa, qayoqda nima qayta ketganini hech kim shunaqa ish qila olmaydi. Va shu bilan birga oylik maoshlarda islohotlar, shunga o'xshagan programmamizda bir qator narsalar bor. Nasib qilsa, mana shu masalalar haqida dushanba kuni efirda gapiramiz nasib qilsa. Qobil aka, mana sizdan iloji boricha aniqlik bilan o'sha savolga javob berishni so'ramoqchiman. Ya'ni ikkita mavjud ochilmoqchi bo'lgan partiyada qanday xatolarni ko'rdingiz? Siz unaqa xato qilmoqchi emassiz. Bu aytdim-ku, birinchi navbatda ularning qo'lida dastur yo'q edi. Xo'p. Undan keyin tizimli boshqaruv yo'q edi ularda, misol uchun. Ikkigin hammasidan ham siyosatda shunaqa narsada balki bilmayman, men endi baribir shunga qarab harakat qilaman. Oltin o'rtalikda ham oltin o'rtaligi bor-da. O'shani tanlab anaqa ish qilish kerak deb o'ylayman. Ya'ni siyosatchi shunaqa bo'lish kerak deb o'ylayman. To'g'ri, hammada xato bo'ladi. Hammaning kamchiligi bor. Ya'ni bu narsalarni lider bilish kerak. Bo'lmasa u qiyin. Misol uchun tarixdan ko'rsangiz, har bir siyosiy voqealarda eng siyosiy voqealar, eng mashhur siyosiy voqealarda o'sha makoni va zamonini to'g'ri tanlab ijro qilganda shunaqa bir holatlar bo'lgan. Ijobiy tarafga misol uchun katta-katta yangiliklar, shunga o'xshagan narsalar bo'lgan. Xato ham shu narsada. Qarang, partiya ochmoqchisiz, xohlasa. Mana buni e'lon berdingiz. Albatta bu ishingizni biz nima deydi, olqishlaymiz. Yaxshi qabul qilamiz. Lekin sizda qanaqa bo'ladi? Lider deb o'zingizni ko'rsatasizmi bunda yoki atroflicha odamlar yig'ilgandan keyin ularni ichidan tanlov bo'ladimi? Yoki bo'lmasa umuman boshqacha yondashuv bo'ladimi? Lidersiz boshqariladimi bu partiya misol uchun? Chunki mana ko'ryapsiz, har xil yo'nalish bor-da partiyalarni boshqarish, ularni olib chiqish bo'yicha. Mana shu ikkita partiyaning ham yo'nalishi ikki xil edi. Bittasida lidersiz boshqarish, bittasida lider bo'lish. Ya'ni Qidirnazar Allaqulov liderlik partiyasi, Alam xalq manfaatlari lidersiz partiya, ya'ni kengashib boshqaramiz deganida. Sizda qanaqa tanlov bo'lyapti? Kengashib boshqariladigan bo'lsa ham, baribir kengash raisi bo'ladi. Ya'ni lidersiz partiya bu qiyin masala. Hozir aniq bir to'xtamga kelganim yo'q. Ya'ni kimdir lider qilamiz deb, balki mani vaqtim bo'lmasa kimdir lider bo'lar, misol uchun men bir maslahatchi sifatida ishtirok qildim yoki butunlay o'zim lider bo'lishim mumkin. Endi hozircha bu narsa men uchun muhim emas. Hozir bizani mana shu ilmiy loyihalarimiz realizatsiyasi men uchun liderlikdan ham muhim. Chunki lider xohlagan odam bo'lishi mumkin, lekin ishni tushunadigan odam u o'zini nima deydi? Rasmiy lider bo'lmasa ham o'sha lider bo'ladi-da baribir. Ishni ichiga kirib, ishni boshqaradigan odam. Ya'ni bizani maqsadimiz hozir birinchi navbatda o'sha qilgan loyihalarimizni butun respublikaga tatbiq qilib, o'zimizni milliy dasturlarimizga ega bo'lib, hamma sohada ularni islohotiga nima deydi, bir siyosiy darajada o'zimizni yordamimizni, xizmatimizni qilish va bunga ilmli, ziyoli, tajribali, siyosatda ishlagan, ijroda ishlagan a'zolarimiz tomonidan katta bir komandalar har bitta sohada ishlaydi. Ta'limda bo'lsin, aytaylik, tashqi, misol uchun, tashqi siyosatda bo'lsin, diplomatik munosabatlarda, iqtisodiy munosabatlarda bo'lsin, ular bo'yicha loyihalar ishlab chiqib, har bittasi katta-katta komandalar ishlaydi, bu bo'yicha mutaxassislar ishlaydi va bu narsalar hammasini bo'lsa tizimga solishga biz harakat qilamiz va buni tatbiq qilishga va bu ishlar hammasini tepasida men o'zim turaman, xudo xolisa kuchli olimlar bilan birgalikda. Qobil aka, mana
ko'rdingiz, mana shu ikkita partiya ochilish harakati yoki masalan jiddiy bir chiqishlarini ham va u yerda ko'plab nima deydi, provokatorlar o'zlarining ishlarini qilganini ham ko'rdingiz. To'g'rimi? Va ularni asosiy nima deydi, shu partiyani ayblarini, xatolarini aytib xalqqa nisbatan ishonchsizlik yoki bo'lmasa bir yomon nom bilan ko'rsatish uchun chet eldagilar bilan aloqasi, munosabatini misol qilishga harakat qilishdi. Hatto oilasigacha ham. Oilasigacha ham, boshqa ham. Xo'p. Siz masalan deylik, chet eldan deylik, O'zbekiston o'sha odamni balki yoqtirmas. Ya'ni O'zbekiston emas, O'zbekiston hukumatı yoki qaysir amaldorlar. Lekin ular sizga chiqib, mana bu yerda xato qilyapsan, mana bunday ketsang yaxshi, yoki bo'lmasa mana bu ishlaring sal chala, mana bunday qilib to'ldirsang yaxshi. Umuman o'sha odamlar deylik, yoki tashqi yoki bo'lmasa ichki tomondan ochiqroq aytaman, maslahat berib tursa, kim bo'lsa ham, ya maslahat ber, endi kimligini bilmayman men. Ya'ni oldin muxolif bo'lgan ha, shunga o'xshagan odamlarda. Ya, o'zini bir qaysidir ma'noda sizga yordam berishini bildirsa ular. O'zini istagi bilan yoki bo'lmasa chiqishlari bilan bildirsa. Siz bularni qanday qabul qilasiz? Umuman ularga chegara qo'yasizmi yo nima deydi, bir liberal harakat sifatida ma'qullab, ular bilan ham kerak bo'lsa maslahatini olib, mana shunday harakatda davom etasiz. Haqiqiy siyosatchini o'zini bitta meni bo'ladi va o'zini fikri bo'ladi. O'zini fikriga ega inson bo'ladi. Bu degani hech kimdan maslahat eshitmaydi degani emas. Maslahatlarni hammadan eshitaman. Dunyoda yomon odam yo'q. Faqat yomonligimiz shundaki bir-birimizni eshitmaymiz. Men eshitishni yaxshi ko'raman. Bir büyük insonda gaplari borki, biz chorani chorasizlardan topdik deydi. Ya'ni mushkul ahvolda bu tarixda ming martalab isbotini topgan. Misol uchun katta bir janglar bo'lsin yoki qanaqadir bir iqtisodiy inqirozlarga duch kelib qolganda mana tarixda ko'rishimiz mumkin. Oddiy bir insonni, oddiy bir fuqaroni maslahatini eshitgan katta rahbarlar o'sha masalalarga yechim topavergan. Misol uchun mana Hazrat Sohibqiron Amir Temur hayotlaridan ko'rishingiz mumkin bu narsani. Shuning uchun odam eshitishni o'rganish kerak. Bizning eng katta xatoimiz bir-birimizni eshitmasligimiz. Asli yomon odam yo'q dunyoda. Mana shu. Endi muxoliflarga keladigan bo'lsak, hatto endi dushmanimizni ham eshitamiz-ku. Dushmanimiz bo'lsa ham, qani nima deytgan ekan deb eshitamiz-ku. Nima u menga dushmanlik bo'lmasa, u oldingi hukumatga hukumat ularni dushman deb ko'rardi. Masalan, men birontasini qaysi muxolif partiyalar bo'lsa, men o'sha hukumatga ularni qarshi deb bilaman. Lekin ular vatanga, yurtga qarshi insonlar emasdi. Hammasiga qaysiga qarasiz, vatan deydi, yurt deydi. Ular agar nimadir bir taklif bilan chiqsa, xuddi buni eshitishim mumkin. Lekin bu degani men birovni aytganini qilaman degani emas. Menga ko'pchilik chiqishadiki, sizga bu g'oyalar kim beradi deydi. Men aytaman, nima? Men shunchalik avom odamman, hech bilan tushunmaydigan. Men siyosatda tajribam bo'lsa, ozmi ko'pmi bilimim bo'lsa, dunyoning ko'p joylarida bo'lgan bo'lsam, har taraflama siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy masalalarda o'zimni fikrimni, o'zim bahoyimni beradigan darajada tafakkurim bo'lsa, kimdan bu g'oyani olishim mumkin? Shuncha kitob bekorga o'qiganman. Bo'lmasa diplomlarim bor. Mana o'zingiz bilasiz, Germaniyada o'qiganman, Moskvada o'qiganman. Yana magistraturaga hozir sotsiologiyaga kirdim. Men hozir bir joyga ishlab ketishim uchun, tirikchiligim qilish uchun sohaga kirishga hech qanaqa problema yo'q. Diplom bor. Yana uni nostrifikatsiya ham qilib bo'lganmiz. Bu sotsiologiya unda menga nima kerak edi? Mana shu davlatga nimadir qoldirish uchun, mana shu tarqoq ideyalarni tizimiga solish uchun va o'sha olgan bilimni xalqqa, ertaga bolalarimiz kelajagi uchun tashlab ketish uchun harakat qilyapman. Va yana bitta narsani aytaman, o'sha yana bir 10 yilcha o'sha mana bu tijorat, siyosat bilan shug'ullanishim mumkindir. Undan keyin men butunlay ilmiy ishga anaqa qilaman, yuz bursam kerak deb o'ylayman. Ya'ni oilam bilan, shu ilmiy ishlarim bilan shug'ullanib, shu bilan qolgan hayotim shunaqa o'tkazaman. Lekin bu qimmatli umrimda bir zo'r gap bor. Bu dunyoni savdosi, g'avg'osiga arzimas deydi. Buniqa g'avg'olar bilan o'tkazish niyatim yo'q to'g'risi. Bolalarimga, nevaralarimga, misol uchun oilamga, ilmga
ertaga bolalarga nimadir, kelajakka nimadir qoldirib ketish uchun bir ilmiy ishlar qilish rejasida men hozircha shu 45 yoshimdan buyog'iga keyin shunaqa aralashmayman menimcha. Endi hozircha shunaqa rejamda. Demak, mana bu savolni bekorga bermadim. Mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'p kuzatsangiz, Jahongir Muhammad, o'sha sobiq jurnalist, hozir ham jurnalist, deputat. Hurmat qilaman odamni. Bilasizki, ayrim nima deydi? Siyosiy bilimi yoki masalan jamiyat ilm bilan shug'ullanmasdan turib, bu insonlarni xoyinga chiqarib qo'ygan ayrim o'sha o'zini auditoriyasiga ega bo'lgan blogerlar ham bor-da. Buni ko'p ko'ramiz, ko'p eshitamiz. Bu xoin, bu xoin deb har xil gaplarni gapiradi. Demak, siz ularni hech qachon xoin emas, O'zbekistonga bir kerakli faqatgina yordam berishni istaydigan insonlar deb qabul qilasiz. Kelajakda mabodo sizga bir yaxshi, to'g'ri maslahatlar bersa, albatta qabul qilasiz, buni to'g'ri deb hisoblaysiz. Men qabul qilaman degan terminni ishlatmadim, ya'ni ishtaman dedim. Va o'zim xulosamga ega bo'laman. Birinchidan, ularni xoin deb atashga mening qo'limda faktim yo'q. Va ularni ba'zi birlarini eshitganman, misol uchun Jahongir Muhammad. U katta siyosatchilardan. Oldingi birinchi o'sha O'zbekistonni mustaqilligiga yilib yurgan, yilib yugurgan olimlardan va siyosiy bir shaxs statusidagi odammi? Mustaqillik deklaratsiyasida o'zini bir hissasi bor inson. Ovozga ega bo'lgan inson bo'lganlarda. Qanday men uni mustaqillikda ana tamal toshini qo'yib mehnat qilganda endi ularda qanaqadir konflikt kelib chiqyapti-da hukumat bilan. Bularga har xil bosim bo'lganligi uchun Amerikaga yoki boshqa joyga ketsa, o'sha davrdagi hukumat bilan u davlatni sirini sotdimi yoki xalqini qanaqadir molim mulkini olib chiqib ketdimi xiyonat qilib. Nimada xiyonatlashimiz mumkin uni? Shuncha unga qanaqasiga qaysi vijdon bilan men xoin deya olaman. Qo'limda asosim yo'q. Agar haqiqatdan kimdir asos ko'rsatsa, undan keyin o'ylab ko'rishim mumkin. Lekin ularga o'tirib olib men bu yerda xoin deish, boshqa deish u bizaga emas. Men haqimda ham misol uchun Jahongir Muhammad, men o'zim gaplashmaganman, lekin men u kishining olimliklarini endi so'zidan, saviyasidan bilasiz bu olim inson. Yana eshitishimga qaraganda endi u kishi bilan men yana qaytaraman, hech qachon men kontaktga chiqmaganman. Eshitishimga qaraganda qanaqadir asarlar yozib, Amerikadan arasi katta grantlar qo'lga kiritganini eshitdim. Necha million dollar? 1 million dollar. 1 million dollar. Bu albatta odamni faxrlantiradi. Ya'ni shunaqa tosh bosadigan asarlar yozadigan odam olim hisoblanadi-da endi. Ya'ni Karim Bahriyevlar bor misol uchun. Ustoz jurnalistlardan, ustoz siyosatchilardan, siyosat olamida o'ziga anaqasiga ega bo'lgan, so'zi tosh bosadigan shunaqa odamlar bor. Qanaqa qaysi vijdon bilan men endi nima deyishim mumkin. Men har doim agar nimadir masalaga bir javob qidiradigan bo'lsam, albatta kitobini o'qiyman, foydalanaman, kerak bo'lsa telefon qilib so'rashim mumkindir. Bu degani ular birovni g'oyasini men o'zim o'zlashtirib, uni g'oyasi bo'yicha men yuraman degani emas. Men o'zim fikrimga ega shaxsman. Buni hattoki oldingi Milliy tiklanish partiyasini a'zolari ham biladi, deputatlari ham biladi. Boshqa partiyalar deputatlari ham biladi, safdoshlarim ham biladi. Meni hurmat qiladigan do'stlarim ham biladi. Men o'zimning fikrimga ega odamman. Maslahat so'rashim boshqa narsa. Nimagadir tushunmaydigan bo'lsam. Ya'ni shu, men siyosatchimanmi? Ya'ni shuna qabul qilaman. Siyosatchi o'zini fikriga ega inson bo'lish kerak. Men buni aytsam bo'ladimi deb so'raydigan odam emasman. Mana hozir o'zingiz aytdingiz, siyosatchilik siyosat bundan keyin mana shu yo'nalishda harakat qilaman, siyosatchiman deyapsiz. Va mana shu nima deydi, provokatorlar tomonidan, endi provokator deyman chunki bunga asosi bor, ko'p asos bor. Tomonidan ko'p bitta narsa aytiladi, sen hech narsa qilmasdan turib partiya ochaman deyapsan, sen hech narsani do'ndirmasdan turib partiya ochaman deyapsan, falon falon, pismadon pismadon degan gap. Mayli, mayli, mana shu savolga Abduqodir shu joyda izoh berib ketaylik. Hozir ochilgan mazkur partiyalar ochilishdan oldin nima ish qilgan ekanki bu partiyada bunaqa bu partiyaga bunaqa talab qo'ysa va qaysi jahon standartida bor ekanki ochilmagan partiya oldin nimadir bir ish qilish kerak ekanda undan keyin partiya ya'ni siyosiy partiya statusiga ega bo'lish kerak degan qattiq unaqa qonun yozilgan. Bu ya'ni siyosiy madaniyati huquqiy siyosiy madaniyatni bilmaydigan odamlar gapi. Buni men bekorga aytmadim.
Çünkü qaysidir ma'noda bitta narsa haqiqatki, lekin haqiqatdan masalan men o'zim ham masalan shaxsan ko'rmadim ijtimoiy tarmoqlarda yoki boshqa joylarda shu ikkita mavjud chiqmoqchi bo'lgan partiya partiya ochish jarayonida yoki bo'lmasa boshqa bir jarayonlarda endi ochish harakati boshlangandan keyin qaysidir muammolarni borib o'rganib, yoritib, o'sha muammoni hal bo'lish, qonuniy hal bo'lish uchun harakatlar qilganini rostdan ko'rmadim. To'g'risi. Siz nima qilasiz? Haqiqatan, mana shu siyosat bilan, partiya ochish bilan shug'ullanganingizdan keyin sizga ham odamlar muammosini aytib kelishi mumkin. Bu bo'yicha shug'ullanib, qonuniy hal qilib berish yoki masalan shu masalaga aralashib, ijobiy o'sha nima deydi, yordam berishni so'rasa, siz yordam berasizmi yo faqat partiya ishi bilan band bo'lasizmi? Yana men sizga qayta aytayapman. Savol sal anaqaroq berildi. Faqat partiya ishi bilan band bo'lasizmi deganingiz, bu partiya ishi bilan meni band bo'lishim, o'sha xalqni muammolari bilan band bo'lishim. Men individual har bir personalni muomala qilib, har bittasini muammosini yechib berish haqiqatan ham yechib beryapmiz. Misol uchun o'zingiz ham guvohsiz, mana deputatligim davridan hozirgacha mana pandemiya sharoitlarida bo'lsin, mana o'zingizlar yoritdinglar, migrantlar bo'lsin, boshqa masalalar bo'lsin, ya'ni qo'limdan nima kelsa, hatto bitta odam bo'lmaydi, men qo'limdan kelsa yordam berishga harakat qilaman. Bu birinchi masala. Lekin undan muhimroq masala, misol uchun butun 35 million insonga yengillik uchun o'sha partiyada loyihalar ishlab chiqaman degan g'oyani men oldinga suraman. Ijtimoiy aholini daromadini oshirish, ijtimoiy kayfiyatini nima deydi, yaxshilash kayfiyati, hozir kayfiyatlar hamma norozida. Bo'lmasa vaholanki, hozir mana tarixni qarayman-da statistikani. Misol uchun 1900-yildagi kambag'al bilan boy bilan hozirgi kambag'alimizni o'rtasi juda katta farq bor. Hozirgi kambag'al 100 yil oldingi kambag'alni iqtisodiy salohiyati. Hozir ya'ni u kambag'alniki bilan bu, ya'ni bugungi kambag'alni iqtisodiy salohiyati juda ham yuqori. Ulardan o'rta qatlamidan ham yuqoriroq ya'ni hozir kambag'allarimiz undagini boy desak bo'ladi. O'sha yo'q, o'sha ya'ni 100 yil oldingi 100 yil oldingi bilan tenglashtirsa. Ha, tenglashtirsa. Hattoki ulardan ko'ra kengroq imkoniyat, ya'ni iste'mol talabi oshib boryapti. Telefoni bor, mashinaga chiqib, mashinasi bor, misol uchun ular tushiga kirmagan ovqatlar deyapti. Kambag'al bo'lsa ham-da endi. Mayli ozgina qarz bo'lar, boshqa bo'lar. Lekin 100 yil oldingi qashroq kambag'allarni suratlardan ham suratlar gapirganda deb bitta slayd qilsangiz o'zi tushunsa bo'ladi. Ya'ni hozirgi kambag'al bilan oldingi kambag'al. Lekin shunga yarasha davrda talab oshib boryapti. Vaqt tezlashyapti. Odamlar to'xtamasdan harakatda. Misol uchun bizlar tasavvur qiling. Kosmosga odam chiqishi uchun mana tarixga qaraydigan bo'lsak, yer yuzi deydi odam yaralishidan 50 million yil oldin deydi yoki bo'lmasa odam 60 million yil yoki qanchadir yer kerak bo'ldi deb katta anaqalar aytadi, vaqtlarda zamonlarda aytadi. Shuncha asr o'tib, ya'ni bir 50-60 asr o'tib ketyapti-da, undan keyin fan, texnika rivojlanib kosmosga chiqyapti. Misol uchun o'tgan asrda birinchi marta kosmosga chiqdi. Televizor, radiolar chiqishni boshladi. Ya'ni shuncha asr kelayotgan insonni shunaqa darajaga yetishish uchun, sekin-sekin yetishish uchun. Lekin hozir endi buyog'iga bizani jarayon tezlashib ketyapti. Endi biz nima qilishimiz kerak hozir jamiyatni boshqarish uchun? Texnika, texnologiyalarni boshqarish uchun bolalarimizni o'qityapmiz. Gap yo'q. Kompyuterda hozir ana 3 yoshli bola ham yoqib o'chirish biladi-da yoki telefonda. Biz endi aholini jamiyatni o'rganadigan fanlarni aholiga singdirishimiz kerak. Unda huquq bo'lsin, siyosiy fanlar bo'lsin, huquqiy fanlar bo'lsin, jamiyatshunoslik bo'lsin, ya'ni sotsiologiya bo'lsin. Ana bu narsani bizani eng oz 21 asrda eng katta muammolardan bittasi ekologiya bo'lsa, ikkinchisi bo'lsa ijtimoiy masalalar. O'sha ijtimoiy masalalardan boshimiz chiqmayapti. Chet davlatlar qarasangiz, oddiy bir ijtimoiy masalalar katta siyosiy problemalarga aylanib ketyapti. Ana bu narsalar hozir birinchi barham qilish kerak. Davlatchilik bu juda ham muhim narsa. Qirg'izistonda davlatchiligi juda ham zaiflashib ketdi, qarang. Afg'onistonda o'z davlatchiligi yo'q desiz ham bo'ladi. Turkmanistonda,
Endi mayli, o'sha postsovet davlatlarini o'zi 3ta suniy davlat tashkil qilgan, misol uchun Turkmaniston, Tojikiston, Qirg'iziston, ya'ni suniy tashkil bo'lganda bu davlatlar. Qozog'iston. Ha, abzan davlatchiligimiz u qon-qonimizdan bor. Misol uchun Shayboniy xonlar kuchli davlatchilikka asos solib ketdi. Mana Shayboniy xonni o'zini misol uchun ya'ni bu O'rta Osiyoni, O'rta Osiyoga har doim chetdagi davlatlar qaragan va undan rang olib ish qilgan. Shu uchun agar hozir biz bular tizimga solib, qanaqadir bir o'sish bo'ladigan bo'lsa, jamiyatimizda, davlatchiligimizda o'sish bo'ladigan bo'lsa, albatta qo'shnilarimizga ham ijobiy ta'sir qiladi bu narsa. Demak, mana shu partiya tashkil qilish jarayonida baribir o'zingizni faoliyatingizda kimga qanday qo'lingizga yordam yoki bo'lmasa qonuniy jihatdan yordam qilish kerak bo'lsa, baribir davom etasiz, buni tashlab qo'ymaysiz. Ya'ni oldin qanaqadir bir 100 ta, 200 ta, 1000 ta, 2000 ta odamga yordam bergan bo'lsak, hozir juda katta komanda bilan minglab odamlarni masalasini hal qilib beramiz, ya'ni yengillik yaratib beramiz. Xudo xolasa mana konkret g'oyalarni talabga ko'ra g'oyalar ishlab chiqib Oz vaqt bekorga kerakmi? Bekorga vaqt o'tkazadigan zamon emas-da, odamlarni vaqtini o'tkazadigan. Misol uchun hozir mana qishloq xo'jaligi universiteti bor-a. Irrigatsiya misol uchun muhim sohalar, yana shunga o'xshagan sohalar bor, lekin juda ko'p fakultetlar bor. Boshqa endi umuman universitetlarimizni aytmoqchiman-da. U sohalarda o'qigan odam ish topa olmaydi. Va u sohada qayoqdadir nimandir bir kashfam qilish qiyin masala. Ana bu narsalardan chiqarish kerakda hozir davr talabi qanaqa kadrlarga? Ana shunaqa fakultetlar ochib, shunga o'qituvchilar, professor domlalarni jalb qilib va talabalarni shunga olib, mana bu yerda zakazchi turibdi, buyurtmachi. Buyurtmachi bilan kelishib, ularga kadr tayyorlab beradigan bir tizimni ham yaratish niyatimiz ham bor-da. Ya'ni ularni vaqtini bekorga 5 yil umrini ketkazib, keyin o'qishni bitirgandan keyin ishsiz o'tirmaslik uchun. Yoki dunyoni talabini o'rganib chiqib misol uchun Kanadaga nima kerak, Chexiyaga nima qanaqa kadr kerak yoki boshqa davlatga qanaqa kadr kerak. Biz endi mardikorlar emas, intellekt eksport qilishimiz kerak. Mana oldin ham aytganman, Koreyada bir ukam ishlaydi, Jizzaxlik Xudo berdi, bilasiz. Shu kishi aytardi, aka deydi, oyiga 15 ming dollardan 30 ming, 40 ming dollargacha chet ellik odamlar oladi oyligini. O'sha ya'ni kema sozlik sanoatida ishlardi. Bir oyga 15 ming dollardan 35 ming, 40 ming dollargacha oylik oladi. Bizi bo'lsa chorni ishimiz dedi, hech balo bilmaymiz dedi. Nomiga yo'q, yo'q tilini bilamiz dedi. Kraska qilamiz, yo'q boshqa qilamiz, 2000 dollar oylik olamiz dedi. Farq bitta nimada? Nimaga O'zbekiston kema sozlikka o'zini kadrlarini o'qitib Samsungga yoki Hyundai kompaniyasiga yoki bo'lmasa Amerikani yana boshqa bir qanaqadir bir Microsoft yoki shunga o'xshagan yoki Tesla'ga kadr yetishtirib bermaslik kerak ekan, oyiga 50 ming, 100 ming dollar oladigan misol uchun. Shunaqa intellektual kadrlarni yetkazib berishga nima qodir emasmizmi? Nimaga shunga? Unda qanaqa valyuta oqimi O'zbekistonga keladi? Hindiston misol uchun IT bo'yicha butun dunyoni egallab bo'lgan. Oddiy mana programmalarni distansion ishchilarni oladida, distansion boshqaradi. Misol uchun katta kompaniya bor, mana Kanadada telefoningizda nimadir muammo bo'lib qoldimi? Aloqasiga chiqasiz. U bir oddiy talaba bo'lishi mumkin. U kompaniyada ishlaydigan, u operator, ya'ni mutaxassis, u universitetda bo'lishi mumkin. Dars o'qiydigan bo'lishi mumkin. Yoki kitob o'qib o'tirgandir, bir qanaqadir bir prirodaga chiqib. Ey, murojaatingiz olyaptida, o'sha masalangizni hal qilib sizga jo'natayapti, kompaniya sizni kompaniya bo'lsa sizga pul beryapti, a kompaniya bo'lsa mijozning haqini olyapti. Ya'ni buni Hindiston boshqaryapti. Nimaga O'zbekiston boshqarilmasligi kerak? Shu yerda bitta narsani aytib o'tib ketay. O'zbekistonda birinchi bo'lib Akfa universiteti, xabaringiz bor, Akfa universiteti tashkil qilingan. Bizot anaqa rektori tibbiyot bo'yicha olib boryapti, o'sha dunyo bo'yicha 1001-chi universitet sifatida ro'yxatga kirdi. O'zbekiston top 1001-chilik O'zbekistonda hali yo'q edi. Shu institut birinchilardan bo'lib 1001-chi o'sha ro'yxatga kirdi. Hozircha eshitishim bo'yicha 1000-talik ro'yxatga kirish uchun juda ham bir katta ishlar olib borayotgan ekan. Mana bu ham qaysir ma'noda o'sha nima deydi, harakatni boshlangani, mana shunday bir tashabbuskorlar chiqayotgani bir quvonarli hol desa ham bo'ladi. Chunki liderning o'zi kuchli bo'ladi. Misol uchun Bigzod bilan
ancha men suhbatlashganman, hali ham gaplashib turaman. Ham o'zimiz deputatlarimizdan Toshkent shahar kengashida adashmasam, ham ilmli, asosiysi harakatchan va yana bitta narsa uzoqni ko'ra biladigan bola. Iqtisodiy nuqtai nazardan ham ishni boshqarishida ham, boshqaruv siyosatida ham uzoqni ko'ra oladigan bola va marketingni juda ham yaxshi tushunadigan yigit. Shuning uchun mana shunaqa yoshlarimizga berish kerak. Bu milliy universitet o milliy universitetdan 3000 marta balandda ekanda unda. Qarang, eng qizig'i milliy universitetni tarixini olingda. Qachon paydo bo'lgan edi? Lekin shu reytingga kira olmadi. Bu universitet kecha paydo bo'ldi. E 1001. Yo, endi kecha paydo bo'lgan. Bazasi endi baribir yo'q deydi uni. Yo, demoqchi bo'lganim kecha paydo bo'ldi degan bu rost. Ya'ni 4-5 yil ichida paydo bo'lgan universitet. Misol uchun. Buni deylik o'sha nima deydi, uni egasi sifatida Jahongir Ortiqxo'jayevni aytish mumkin. Misol uchun to'g'ri uni bazasiga kiradi, uni boshqaruviga kiradi deyish mumkin. Lekin o'sha siz aytgandek, ta'lim bazasi Koreyadaki ularniki. Yo, demoqchi bo'lganim, yo, endi shu universitetni ochgan odam baribir shu Jahongir Ortiqxo'jayevni nima deydi, harakatlar bilan bo'lgan-ku baribir. Dastur chet davlatniki, ya'ni topga kirgan universitet. To'g'ri demoqchiman, Akfa deb baribir bejizga nom qo'yilmagan-ku. Shunday. Lekin mana qarang, bitta o'sha mundoqanda boy odam pul sarflab shu narsani tashkil qilyapti va harakat qilsa bo'lishini epladi. Misol uchun. Demak, bo'lar ekan. Qaysi mana shu boshlandi hali, necha ming o'rinli katta universitet bo'ladi, xudo xolasa. Ha, mavzuyimiz bir qadar chetga ketib qoldi, lekin bu narsani ham aytib o'tish kerak, chunki mana ko'p tanadashnom eshitamiz, qilinayotgan ishlarni nega aytmaysizlar deb. Mana qilinayotgan haqiqatdan arzugulik masalani aytsa bo'ladigan masala bu. Navbatdagi savol, shu savol bilan ham qisqacha suhbatimizni tugatsak bo'ladi, Qobil aka. Mana hozir boya aytdingiz, suhbat jarayonida o'sha 4 ta sektor rahbarlarini birortasi aybi bo'lsa yoki hokimni aybi bo'lsa olib tashlar edi Mirziyoyev dedingiz. Mana yaqin kunlardan boshlab qaysi sektor rahbari xato qilsa shuni olib tashlayapti endi. Bu quvonarli hol deyapsiz. Demak, mana gapingizdan ham ma'lumki, prezidentni o'sha qo'llagan nima deydi? Siyosati, ishi, qo'llagan ishi, siyosati qaysidir ma'noda to'g'ri emas edi va hozirgi, ya'ni aynan kim xato qilayotgan bo'lsa, o'shani olish bu demokratik jihatdan to'g'ri va to'g'ri yechim deb aytayapsiz. Savol shundayki, ko'plar bizda prezidentni xatolarini aytishdan cho'chiydi. Ya'ni konstruktiv ravishda xatosini aytsangiz, hamma ham tushunadi. Misol uchun, mana o'zingiz ham guvohsiz. O'sha men ham o'zimda bir chiqishimda nimaga bu inson, bu prezident yoki Islom Karimov BMTda o'zbekcha gapirmaydi degandan keyin bu jiddiy shov-shuv bo'lib ketdi. Ko'p o'sha amaldorlar ham, hukumat tepasida ham jiddiy bir muhokama qilindi va Mirziyoyev haqiqatan ham BMTda o'zbekcha gapirdi. Va bundan keyin o'zbek tili masalasi bo'yicha ham bitta qonun, bitta qaror qabul qilindi. Ya'ni konstruktiv haqiqiy yechim bilan ko'rsatib tanqid qilinsa, hukumat e'tibor qaratishini ko'rdik ko'zimiz bilan, misoli bilan. Siz ham konstruktiv ravishda deylik xatolari bo'lsa, ochiq buni aytishdan cho'chimaysizmi? Bizada kecha men shu bir deputatimiz bilan suhbatlashganimda o'rinli itiroz bildirdi, menga aytdiki, O'rta Chirchiq tumanini hokimi bor-da, Olimjon Nurmatov degan. Shu yig'ilishda prokuror taqdimnoma kirgizyapti. Deputat prokurorga yozyapti. Aytayaptiki, "Men bu hokim o'rinbosari menga javob bermayapti deputatlik so'rovimga." deb bersa, hokimga yig'ilishda prokuror taqdimnoma kirgizyapti. Hokim turyapti-da, o'qiyapti. I o'rinbosarini turg'izyapti. Olimjon Nurmatov. Aytayaptiki, "Menga qara, sen fuqarolarni murojaatini 1 tinga olmasliging mumkindir. Bilaman, 1 tinga olmaysan. Hech bo'lmasa deputatdan qo'rqmaysanmi?" deyapti-da. Xo'p. Mana shunaqa rahbarlarimiz mana shunaqa bir mexanizmda ishlash kerak-da. U hokim, sen mani hokim nima deydi, o'rinbosarimga shikoyat ustidan prokurorga shikoyat qilibsanmi deb deputat bilan ishlamadi u. U muammo bilan ishladi, tanqid bilan ishladi. Biz tanqidchi bilan ishlaymiz-da. Tushunyapsizmi? Lekin yana bitta narsani ham tan olishimiz mumkin. Siz aytgandek konstruktiv
asoslu qilib masalani yetkazib berish ham bir san'atda. Ya'ni u deputatni birinchi navbatda deputatni chiroyli diplomatiyasi bu. 31 kun kutibdi-ya, qarang. Men bo'lsam misol uchun boshqacha ro'y qilgan bular. U 31 kun sabr etibdi. Ya'ni amal qilibdi-da qonun qoida bo'yicha. Yo'q, ya'ni unga ham undan keyin ham sabr qilibdi-da. Sabr qilibdi-da. Men bo'lsam misol uchun sal keskinroq anaqa ko'rsatgan bularni. Va bu meni hayron qoldirdi va men bundan dars oldim. Ham deputatdan, ham prokurordan, ham hokimdan. Ya'ni xavos qilsa arziydigan rahbarlarda. Misol uchun mana prezidentni mana siyosatlarini ko'ryapman. Mana siz o'zingiz ham guvohsiz. Misol uchun o'sha vaqtda nimaga prezidentimiz chiqib o'zbek tilida gapirmaydi, Birlashgan Millatlar tashkilotida deyishingiz, o'zi katta shovchuvlar bo'ldi. Bu misol uchun kerakli joylarga yetib borgandir, prezident eshitgan bu narsani. Sizga hech qanaqa bosim bo'lmadimi? Yo'q, bo'lmagan. Sizni tanqidingiz bilan ishlar, siz bilan ishlamadi hech kim. Buni o'zi ham bir qanaqadir nima deydi? Konstruktiv tanqidlarni qabul qilishimi hukumatni? Bo'lmasa qanaqadir chora ko'raverardi oldin. Hozir mana bizaga ham shunaqa. Ana o'sha narsalardan ilhomlanib bu narsalar qilyapmiz hozir. Agar mabodo bizni ham boshimizga urib, og'zimizni yopib, qanaqadir choralar ko'rib, yoki qanaqadir oilam bilan shug'ullanib, yoki shaxsiy biznesim bilan qanaqadir kolab bu narsalar qiladigan bo'lsa, biz ham nima qilamiz oxiri? Ya'ni nima deydi, bir chorasini ko'ramiz, ketamizmi yo bilmayman nima qilamiz. Lekin o'ylayman, hozir muhit o'zgardi. Kim oilasida anaqa yo'q, problema yo'q. Putindikida yo'qmi? Yoki Almazbek Atambayevnikida problema yo'qmi? Yo Islom Karimovda yo'qmi? Kimda oilasida yo'q? Oilasi ideal, zo'r degan odamni o'zi yo'q. Kam topaman desangiz, eng zaif joy insonning bu oilasi bo'ladi. O'ylayman, agar mabodo buni hukumat bunaqa narsalar bilan ya'ni hukumat deyishim noto'g'ri bo'ladi. Qanaqadir bir tizimlar, tashkilotlar birovni yomonotlik qilish uchun o'sha zaif joylarini imminna mahram, ya'ni haramiga aralashdi. Endi harom degani shuda endi. Tikirish beganaga haromdi. Oilasining ishlariga suqilib, o'zi bunaqa edi, mana shuncha marta uylangan, buni xotini mana bu, qiz bunaqa deyish bu siyosiy mexanizm emas. Siyosiy protsedura emas bu. Bu eng pastkashlik va jirkanchlik. Ayniqsa ommaviy axborot vositalaridan ko'proq bunaqa narsalar chiqa, ba'zi qo'shtirnoq ichidagi ommaviy axborot vositalaridan shunaqa bir pastkashliklar chiqishi mumkin, ana shov-shuvga ko'proq berilganlari. Lekin hozirgi siyosiy muhitda o'ylaymanki, bunaqa ishlar qilinmaydi. O'ylayman, menga ham qilinmasa kerak. O'ylaymanki, naborot, daje hukumatni o'zi ham yordam berish kerak. Xalq menga yordam berish kerak, hukumat. O'rtada siz aytgandek konstruktiv masalalar tashlab, tanqidi bo'lsa tanqid, tahlili bo'lsa tahlil qilib, birinchi navbatda davlatchiligimizni mustahkamlash. Chunki xalq qalqon davlatchilik. Hukumat adashishi mumkin, lekin mexanizm ketaversa-chi, hukumatda anaqasi qolmaydi. Chunki mexanizm ketyapti. Hukumat kattaroq ishlar bilan band bo'ladi. Yana nima qilish kerak? Bu mexanizmni tezlashtirib, ya'ni samarali ishlashini qanday ta'minlash kerak degan narsa bilan bosh qotiradi. Bizda faqat mayda-chuyda muammo bilan. Kimga qaramang, Facebook to'lib ketgan. Muhtaram Shavkat Miromonovich, muhtaram Shavkat Miromonovich. Maishiy masalalar hammasi, mana bu ijtimoiy, mana shunga o'xshagan mayda-chuyda narsalar. Hattoki er topib bering deganlar ham bo'ldi. Ha, yo'q, endi qarang, mana shunaqa siyosiy, huquqiy, ijtimoiy saviyadagi odamlarni dan yana nima kutishingiz mumkin? Ularga ilm o'rgatib, bu bizimizda ayb emas, bu ularda ayb emas, bizlar aybimiz. Ana buni mexanizmini ishlatsak, ta'lim, boshqa sohalar, migratsiya masalalari, yana shunga o'xshagan qishloq xo'jaligida masalalar bor. Mana kecha qishloq xo'jaligi masalasi bo'yicha bir narsa yozdik. Dushanba kuni xudo xolosa o'qib beramiz. Daromad oshiversa-chi aholini. Siyosatga aralashish, siyosat bilan ishim bo'lmay qoladi. Misol uchun Avstriyada bir tanışım var. Prezident kimliğini tanımaydı. Avustralya'nın prezidenti kimliğini tanımaydı. Minister kimliğini ya başvaziri kimliğini tanımaydı. Çünkü işi yok o bilan. Mekanizm ketyapti. Usiz işini bitiryapti qayerga borsa. Prezidentga murojaat qilib, hurmatli palonchi Pismadonchayev deb Avstriyani birontasi prezidentiga murojaat qilganini ko'rmaysiz. Yoki Amerikan prezidentiga kimdir murojaat qilib, "Mana bu qo'shni meni yerim olib qo'ydi" yoki "Mana bu ichki ishlar xodimi sizning siyosatingizga qarshi chiqdi" deb Amerikada biroq murojaat, chunki yetib tizim ishlaydi. Qanaqadir g'ayriqonuniy ishlar amalga oshiriladigan bo'lsa, politsiya unga adolatli chorasini ko'radi, sud hukmini o'qiydi. Biz odamlarni shaxsga bo'ysunish
biz odamlarga shaxsga bo'ysunishdi emas, qonunlarga bo'ysunib yashashni o'rgatish kerak. Qonunlar hukmron bo'lsin. Qonunlar hukm, qonun ustuvorligi ana o'shanda ta'minlanadi. Bizda bo'lsa shaxsga. Chunki qonunni ishlatadigan mexanizmlarimiz yaxshi ishlamayapti. Ya'ni o'zimiz ham qonunlarga ishonmay qo'yganmiz. Hech qaysi prezident, hech qaysi hukumat rahbari, bosh vazir bo'lsin, vazirlar bo'lsin, mana shu tarixda O'zbekiston tarixida yoki boshqa davlat bo'lsin. O'sha tarixda, o'sha davlatning tarixida yomon otliq rahbar sifatida qolmaydi deb harakat qiladi. Hammasini. Faqat uni ijrosi, ulardan chiqargan yaxshi niyatlar bilan qaror qabul qilingan qonunlar, qarorlarni pastdagilar qanaqa ijro qilishiga bog'liq. Bu bitta podsho bo'ladi-yu, shunda anaqa qarasa bitta tarvuz sotib turgan bo'ladi, uni 5 tanga beradi-yu, bor vazir, bosh vaziriga. Bersa, bosh vazir anaqa moliya vaziriga beradi. 4 tangani oladi-da, bor deydi, tarvuz sotib olib, tarvuz olib kelgin, ana tarvuz deydi. Xullas shunaqa shunaqa bo'lib boradi. Ana mirshablarga kelib to'xtaganda, mirshablar o'sha nechidir teng qoladi, shuni cho'ntakka soladi-da, ana uni tarvuzchini burib-burib tarvuzini olib qo'yadi-da, podshoga olib kelib beradi. Podsho sotib oldim deydi. Lekin yo'lda yo'q bo'lib ketyapti ana sarmoya. Dehqon bilan podshoning o'rtasida nima bor? Ana tarvuz sotuvchi bilan podsho zolim ekan deydi. Ana shu tizimni ana shuni to o'sha dehqonning qo'liga borib yetguncha nazorat qiladigan bir tizim yaratmoqchimiz, xudo xolasa. Yas. Ana shunaqa. O'zi oxirgi savolim bu demoqchi edim. Yana bitta savol tug'ilib qoldi, gap-so'zlardan kelib chiqib. Qisqacha javob bersangiz bo'ladi, o'zi ko'p narsa talab qilmaydi. Partiya ochaman dedingiz. Hatto nomini e'lon qildingiz. Ta'sis kengashiga ham qiziqqanlar, a'zo bo'lmoqchi bo'lganlar bo'lsa deb buni ham e'lonni berdingiz. Sizga qandaydir bosim yoki kimlardir orqali gap-so'zlar yetib keldimi, yo'qmi? Xo'sh. Biroz ko'zgu ochiqcha gaplashadi va auditoriyasi ham shunaqa. Menga telefon qilishdi ba'zilar va ba'zilarga ham telefon qilishibdi ba'zilar. Ya'ni tushundingiz. Chunki tegishli joylardan ba'zilarga telefon qilgan bo'lishi mumkindir. Ya'ni mana bu gipotezamda, balki noto'g'ridir. Chunki birdan chiqishmasdi tanish bilishlar. Keyin men aytdim, yo'q, hozircha prямой menga hech kim chiqqani yo'q. Telefonim misol uchun hamma biladi kerakli joylar. Lekin hozircha hech qanaqa problema yo'q. Lekin unaqa bir nima deydi, bir radikallikdan bizani partiyamiz uzoqroq, agressiyadan uzoqroq, hamma narsaga ilmiy baho beradi, ilmiy tahlil qiladi. O'ylayman va bu partiyaga hukumat ertaga ochilsa, hukumatni nufuzi tashqi siyosatda jahon miqyosida bir qadar yuqoriga chiqadi. Xususan prezident imiji va davlat siyosatini imiji, ya'ni davlatimiz imiji, siyosiy imiji bir qancha pog'ona yuqoriga chiqishi mumkin. Ya'ni biz ertaga slaviylaringda men prezident bo'laman, 6 kilodan tilla qilib beraman yoki bo'lmasa nima deydi, har bittang nima deydi, anaqalarga borib Maldiv orollarida dam olib kelasizlar, 1 yildan keyin bunaqa narsa yo'q. Bizani hozir muammomiz ungacha bo'lgan mana shuncha tizimlarda ichidagi muammo. O'shalarni bartaraf qilsak-chi, menga dunyoning sultonligini berganda katta ish bo'lar. Butun o'zbeklarimizni, xalqimizni farovonligiga xizmat qiladigan bir tizim ishlaydigan bo'lardi. Va bu bizani tashqi, ya'ni tashqaridagi davlatlarga, qo'shni davlatlarimizgacha hatto ta'sirini o'tkazardi. O'rtadagi savdo munosabatlari, yana boshqa narsalarda aniq ilmiy tahlili bo'lardi. Har bitta narsaga ilm bilan yondashardi. Ya'ni bizning siyosatimizga qanaqadir bir shaxsni xayolga kelgan narsamiz, fan baho berardi, olimlar baho berardi. Maqsad shu uchun hozir partiyani ochamiz. Saylov, prezidentlikka nomzod, u har bitta nima deydi, partiyani funksiyasi. Xohlaysizmi yo'qmi, o'tadimi yo'qmi, o'zining nomzodini beradi. Xalq kimga baho bersa, kimdir peshonasiga xudo yozgan bo'lsa, o'sha bo'ladi. Lekin partiyalar funksiyasi faqat shu emas-ku. U 5 yilda bir marta keladi. Unaqa narsa 5 yilgacha nima ish qiladi? Xalq ularga ishonib, qonunga ishonyapti, parlamentga ishonyapti, vakillari partiyadan chiqyapti, xalq vakillari. Bu ishlarni kim qiladi? 5 yilda 2 kun partiyani nomzod qo'yadigan vaqt keladi. Bor yo'g'i 2 kun.
Bir gün prezident sayılıyor, ikinci gün deputatlar sayılıyor. Hani 5 yılda bir mertekiyle. 5 yıl geçe nima qiladi keyin partiya? Mana savol. Biz de mana shuni nima deydi? Haqqoni ishlashga ishlaydigan bir partiya yaratmoqchimiz, bu o'ylayman, davlatga, xalqqa manfaat keltiradi degan bir yaxshi niyatlarimiz bor, xudo xolasa. O'ylayman, hech qanaqa man hozir o'ylasam to'g'risini his qilyapman, hech qanaqa manda bir to'siq bo'lmasa kerak degan ya'ni shunaqa bir gumonim bor. Yaxshi gumon qilyapman. O'ylaymanki, shu ya'ni niyat xayrli edi, oqibati ham o'ylayman xayrli bo'lsa kerak. Albatta, demak, hech kim bosim qilmadi hali. Yo'q, hozir qilmasin mayli. Sog' bo'ling. Rahmat. Chunki bosim qiladigan bir xatti-harakat qilayotganimiz yo'q. Nima qilyapmiz? Biz hamma narsani ochiq haqqoniy ko'rsatyapmiz. Ma'lumot. Hech qanaqa to'siq bo'lishi mumkin emas menimcha. Xudo xolasa, demak, dushanba kun yana ham atroflicha yana qanaqa niyatlaringiz bor, qanaqa rejalar tuzgansiz, maqsad nima, kimlar bilan amalga oshirasiz, dastur qanaqa o'zi, bu bo'yicha demak to'liq gaplashamiz va e'lon qilasiz. Sog' bo'ling, rahmat.